Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Demak, mana bugun Andijondan bizning mehmonimiz bor. Andijonning qaysi tumanidan? Andijon tumanidan. Andijon tumani. Demak, yoshingiz nechida edi? 53. 53 ta. Ismingiz? Tabassum. Tabassum opa, mana bugun yoshlari 53 ta bizga huzurimizga kelib, mana chenoqchilar. Hozir og'riq qachon boshlangan opajon? Bizi aslında ben 2 yıl aldan yıkılıp düşkenmem. 2 yıl aldan yıkılıyorsunuz mu? 10 tamam bilen düşkenmem de, 10 tamam yıkılıp gidip, deyin, yakışık gitti dedim de bormadım. Şimdi aşağı bir yıl geç onunla sezilmedi, bir yıldan keyin ayağımın orka kısmı ağırıp durup, keyin bu belge çıktı. Anca bugün ne? Başkan yani. Belge çıktı, şimdi ya, bana katara ağırışı, dekabrdan boşlandı. Hozir mana dekabrdan beri bular og'riqdalar. Hozir undan keyin qishdan nima chaqa qilmadingiz? Yo'q, hech qanday. Undan oldinchi. Undan ham oldin qilmadim. Keyin dekabrdan yanvar, fevral bo'lib turib, mart oyida nimaga bordim? Vrachga bordim, borib, nima qildim? Oblastnoy bolnitsamiz bor edi, shu yerda rentgen qildirdim. Rentgenda opa dedi, diska grijo qopsiz dedi. Keyin oilaviy sharoitlardan kelib chiqib u yerga undan bo'lib bora olmadim. Yana qattiq ushlab ayağımga berib, hani yurgizmasdan qo'yadi deb turib, keyin MRT qildirdim. MRT'dan keyin ham qo'lingizda diski ham bor, olib keldim diskiga. Mana misol uchun kanalda mana oq joyi bor. Mana shu kanal. Kanal tekis tushib kelganda mana mana bitta oldiga chiqib, kanal kichrayib qolgan. Ya'ni mana bitta kattalashgan, ko'rdingizmi? Mana mana shu kichrayib qolgan joyida sizda unaqa qopda emas, lekin buni qachon qildirdingiz? Xo'p, 11.03-da ekan. 3-chi bo'lsa mart oyida, 11-chi martda qildirgansiz. Demak, sizda hozir 3.5 mm L4-L5, xuddi mana shu. Oxiridan bitta oldingi, oxirgisi L5-S1 deyiladi. Hozirgi kunda juda ko'p mana shu L5-S1-dadir. Sizga xursand bo'ladigan tarafi, cho'zsa yaxshi bo'ladigani, o'sha misol uchun turniklar, hamma narsa mumkin bo'lgan greja L4-L5da 3.5 mm. Lekin endi tushunishim bo'yicha mana bu nerv kanali sizda kichkina bo'lgani uchun hozir siqib qo'ygan. Nimaga desangiz, L4-L5 dagi grijada o'zi aslida bunaqa qattiq siqib qolmaydi-da. Mana misol uchun og'riqni bermaydi. Ko'pchilik sezmaydi, bir 5 mm-gacha bo'lgani ham uncha-muncha odam sezmaydi. Sizda sezilayotganining sababi shundaki, nerv kanali kichkina bo'ladigan bo'lsa, kichkina grijani ham siqib qo'yadi. Nerv kanali kattaroq bo'lsa, bardoshliroq bo'ladi. Sizda kichikroq ekan. Endi tushsangiz ham o'zi kichkina ekan. O'zi o'qituvchisiz, a? O'zi ko'p o'tiradigan ishlar bilan ham mashg'ulsiz. Mana o'sha yiqilgan paytingizda disklar ezilgan bo'lishi mumkin, lekin siz ko'p o'tirishingiz natijasida disklar ko'proq ezilib qolgan. Endi siz tagingizga keyingi o'quv mavsumidan boshlab yoki uylarda ham yumshoqroq. Rosa mana mana divanga o'xshagan yumshoq emas, lekin sal gubkasi bor, stulda o'tiring, xo'p? Ana o'shanda ezilish bo'lmaydi. Demak, hozir bularda mana 3.5 mm grijasi bilan lichenamizni boshlaymiz. Hozirgi kunda do'stlar mana bir kun kuni bilan lichena qilib beramiz. Abed ertalab, mana hozir ertalab soat 8. Abedda kechki payt. Bugun 3 marta lichenadan keyin o'zlarida bo'lgan o'zgarishni aytib o'tadilar. Va mana bugun o'zgarish aniq bo'ladi, xudo xolisi. Ketganingizdan keyin, misol uchun 4 kun, 5 kun, 6 kun mobaynida og'riqni qo'yib yuboradi. Nima uchun? Anchadan beri mana grija sizni nervingizni siqib turibdi, ko'rdingiz, kichkina qilib qo'ygan. Ana o'sha narsa grija ichiga ozgina tortiladi, millimetr kichkina bo'lgani bilan u joyda qon aylanishi anchadan beri buzilgan. O'sha asta-sekinlik bilan joyiga tushib ketadi. Ana o'sha joyiga tushgandan keyin og'riqlaringiz qoladi. Bir telefon qilib qo'yasiz. Menga yetsangiz, men mashq beraman. O'sha mashqlar bo'yicha xudo xolisi sekin mashqlarni qilib, piyoda yurish yo'lini qo'yib beraman. Piyoda yurib, bir sport forma tiklab olsangiz, umuman bir umr grijadan, daje grija emas, boshqa muammolardan ham hech qanday shikoyatingiz bo'lmaydi. Nimaga? Chunki umurtqadan chiqqan nervlar butun tanamiz bo'ylab tarqalgan. O'sha nervlar sog'lom bo'lib, o'sha nervlarda qon aylansa, juda inson yaxshi yashaydi. Shuning uchun sizga butun umurtqani ishlatadigan mashqlar beraman. Xo'p. Hozir jenamizni boshlaymiz. Keyingi, ya'ni videolarimizda hammasini batafsil ko'rib olasiz. Boshlaymiz. Mana bu oyog'imiz yo'q ketadi. Ha? Bo'sh qo'yamiz, bo'sh. Mana oq yig'ib tashlaymiz. Nima bo'ldi?
Tamam, hadi git. Koştur. Boş yatayım, hop. Boş yatayım, ha. Bu nizamlar spaski ket, tamam. Başı dozu canını kıstıraşın kadar neyini kaldır abi, kit adayım. Kolum bizi yalnız. Başı da sızı masaj varışız için seken kalın adı. Hala bir etkiler aradı. Yaksı gel. Bitti ne mi lokta tüsü şu be? Lokta zülüyor. Ne mi efendim? Müzik. Sanat değil mi? Kattı madaniyet tüktür yalnız. Üniversite tüktür. Otur oğlum bir akbaya olsun. Boştur. Kutlar. Başı gelirken bir oruççu tuhunu kolum getirip başı un tomunu senlere bu işle ne kadar yolda bu şekilde niyetle olur. Nefes var. Çukur. Nefes var. Nefes çıkalım. Hadi. Çıkar. Gel. Çıkar. Nefes, çıkaramaz. Nefes, çıkaramaz. Çıkarın. Yön başlayın. Biz hala buna da kırsınlar mı olur? Atıları da sekte sekte. Şundan kuma bayanı da çoğalt kırsınız ki. Ayar mısın bu önüne tatlı çıkın? Şu ayağına şaptırın şimdi. Sen şaptırın. Pas ki bas. Pası tek para aldı. Yanına tek para aldı. Boş taşıyım hop. Boş taşıyım hop. Düşmanım.
Hemşe sezmedi. Boyunuz ağrıdı mı? Ha, ağrıdı. 13 Şubat'ta da. Belizden ağrı falan mı sen? Az yine. Ha, şey, Şubat'ta da. O şekilde ilancı tez ile 10 boşlar ısınarsa şükür yeterli bir şekilde. Ay. Ay. Ne oldu? Yaşam? Ya şey kötü mü oldum da? Ayağını kaba mı oldun? Hı. Şey. Yalnız. Da pastaya karasayla boyun ha, tepkili karamayın. Gel kestem şöyle. Ana hürmetli abunatçılarımız, bugünkü uşu Anjon'dan kegen, isminiz neydi? Tabassum opa. Tabassum opamızı, reçeneleri tükedi yani, uşu davolash usullarımızı hamasını bacardık. Davolash yo'llarimizni hammasini ko'rdilar va niki o'zardi bo'lgan bir o'zgarish natijani bizga aytib beradilar va sizlar bilan baham ko'radilar. Qani nima o'zgarish bo'ldi? Mana bugun ertalab soat 8 da keldik. Hozir soat kechki 6 bo'ldi. Mana shu soatlar ichida sizni 3 marta vechena qildik. Nima bo'ldi mana o'zingiz yaqinlaringiz, tanishlaringizga bir maslahatlaringiz. Assalomu alaykum azizlar. Men bugün Andijon viloyati, Andijon tumanidan Qo'nji qishloq fuqarolari yig'inidan keldim. Men bu YouTube'da ko'rib qolib turib, Zuhriddin Salohiddinovni shu kanal obunachilari orqali chiqargan videolarini ko'rib qolib turib keldim. Meni shu orqa umurtqa pog'onamda disk chubrasi borligini MRT qilib aniqlatganimdan keyin
Oruqlar buldu. Oruqlar küçəyib ketgəndən keyin, ayağımga bergəndən keyin oturup duruşum qiynalganda, yürüyətgənimda cində oqsoqlanıb qolishdi boshlaganimdan keyin bu yoqqa telefon qıldım, telefon qılıb manzilini bilib müraciət qılıb keldim. Bugün keldim, kelganimda ertalab soat 8 yetib keldik. Birinci massajlar qıldı, massaj qılıb barmoqlarda va ozgina xolis qilib oldida, keyin barmoqdan osti. Birinchi osganda menda u darajada og'riqni sezmadim to'g'risi. Keyin abitda yana massaj qilib turib, yana shu o'zini jarayonini 4-ta 5-ta etapi bor ekan, shulardan o'tkizib turib, keyin yana oyog'imdan osti. Unda og'riqni juda ham yaxshiroq his qildim. Undan keyingi mana hozirgina bo'lib o'tgan nimada osganida yana ham nima og'riqlarni his qilib turib, o'zimni yengillaganim shu og'riqlar natijasida shu nimani meni qisib turgan narsalar, umurtqa pog'onamni qisilishi qo'yib yuborganini his qildim, yengillaganimni his qildim. Birinchida meni massaj qilganda qarsillash uni u darajada umurtqa pog'onamni bo'yinlarim sohamda, bel sohamdagi, qo'l oyog'imdagi nimada ochilishlarda, ochilishlarda u darajada yaxshi emas edi. Mana shu abitda bo'lganda, men kechki paytda hozirgi bo'lganda juda ham yaxshi bo'ldim. Men sizga o'g'lim rahmat aytaman. Dunyo turguncha turing. Umringiz uzoq bo'lsin sizga. Alloh shu hammalarga meni qatori sizlar ham kelinglar, shifo bersin. Chunki men bu joyga kelguncha uchramagan joylarim qolmagandi. Ko'p joylarga uchrab keyin keldim. Men ixlos qildimda shu yerga kelsam albatta yaxshi bo'lib ketaman, niyat qildim avvalo. Shu yaxshi niyat. Hamma gap o'sha niyatda. Ha, hamma yaxshi niyat qilib kelsa, dardiga shifo topadi degan umiddaman. Tavorat bilan, yaxshi niyat bilan kelinsa, Allohdan iltijo qilib yaxshi bo'ladi. Endi bitta narsani so'raymanda sizdan-da, mana. O'sha og'riqlaringiz ertalabgiga nisbatan kammi? Kam. Endi bu narsa shunaqa bo'lsinki, siz obunachilarimizdan xijolat bo'lganingizdan emas, shuncha joydan kelib qarindoshlaringiz ko'rishidan xijolat emas. Chin yurakdan o'zingizni bo'lgan narsani eting-da. Mana misol uchun ko'pchilik aytadi, bu qilinayotgan odamlarni misol o'zini tanishi, shunchaki reklama uchun deyiladi-da. Endi misol uchun siz mana o'sha Andijondan tashrif buyurdingiz-da bizga. Endi o'zingizda bo'lgan sof o'zgarish, mana o'zingiz sezgan, agar sezmagan bo'lsangiz bemalol men sezmadim deyishingiz mumkin. YouTube'ga baribir joylanadi-da misol uchun. Biz u joyini kesib tashlab boshqa qilmaymiz. Chin yurakdan bo'lgan narsani bir aytib bering. Chin yurakdan aytsam, men sizdan emas, masalan, odamlarni sizga kelsang, klientlar ko'paysin deyishdan o'zgarish. Men Allohda oldida o'zgarishdan, o'zimda bo'lgan yengillikdan, o'zim dardimga 70%, 30% uyda tortar, nima ko'rarman, topaman. Lekin 70% hozir 50-50 emas, 50% dan ko'proq, 70% shu dardimga shifo topganim uchun kelib, hozir bularni oldida aytayapman. Men Allohdan qo'rqaman. Men masalan sizga o'xshamasman, hech kim emasman. Men avvalo o'qituvchiman, tarbiyachiman. Tarbiyachilar hech qachon yolg'on gapirmaydi. To'ppa-to'g'ri. Men hayotimda hali bo'yniga nima qilish kelsa ham to'g'ri gapir degan, men hozir dardimga shifo topdim. Menga sizga rahmat aytaman, chunki men ko'p marotaba operatsiyalarni o'tkazganman. Men hayotda shu jarayon, shu kasallik orqasidan yotib qolishdan qo'rqqanman. To'g'ri. Shu kungacha mana grijo bo'yicha emas, bir 8 ta boshqa muammolar bilan operatsiyalar o'tkazib, bir barmoqdan osganini qanaqa bo'larkin deb tasavvur bilan, qanaqa bo'larkin, osib bo'larmikin deb kelganlar-da mana ertalab kelganlar. To'g'ri, men nima 46 kilo yuraman. Men hali o'zim qo'rqqandimki, bir ikkitasidan eshitib, osganda quymuchidan chiqib ketib qopti degan gaplarni eshitib, boshqa joyda endi, boshqa joyda osganida muammo bo'lgan deb eshitgan ekan. Shopirlardan eshitib qolib turib, keyin shuni aniq mutaxassisini topib, ishiga javob qiladigan odamni bilan gaplashaman, keyin boraman deb buni sizlar YouTube'dan topib turib, avvalo mana kuni bilan chena qildik, hamma joylari yaxshi. Hamma joy. Alloh razı olsun. Mayli, xudo xolisi endi xizmatlar bo'lsa, mana nomerlarimiz bor. Sizlarga ham nomer qoldirib qo'yamiz. Keyingi xudo xolisi 10 kundan keyingi chenalarimizdan keyin xudo xolisi ancha yaxshi bo'lib ketasiz. Qo'ni qo'shnilarda, ishxonada egalarda mani ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Ertaga borganingizda ayting, men YouTube'ga chiqdim. Shaqaydi, ko'rsin. Muammolar bo'lsa, nimadir bizaga avvalambor muammo bo'lmasin. Yaxshilikda bir mana Toshkentdan bir kelib qolsangiz, Parkentlarga qachondir, xudo xolisi yaxshilikda ko'rishaylik. Nimadir qarindosh urug'larda boshqalarda muammo bo'lib qolsa,
bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xizmatingizdan rozi bo'lsangiz, men mingdan ming roziman. Chunki o'zingiz shifo topgan, o'zingizga ravo ko'rgan narsani boshqaga ham ravo ko'rasiz. Bu albatta yaxshilik bo'lish kerak-da, yomonlik emas. Men hozir shifo topdim. Men endi boshqalarga ham shuni nima ulashgim kelyapti. Aytgim kelyapti. Hozir menga YouTube'ga chiqarsangiz ham, chiqarmasangiz ham, misol uchun men boshqalarga men tilim bilan borib turib, "Ey, men manaqa bo'ldim" deb aytaman. Chunki boshimdan o'tkizdim-da. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, xizmatimizga rozi bo'ling.